Lekin ajralganda ham darrov ajralib ketmaydi. Bir kunda ajralib ketmaydi, yo'q, o'ylaydi. Taloqning sunnat va go'zal taloq bor. Go'zal taloq qanaqa taloq? 3 oy davomida taloq berish. Nima uchun 3 oy 90-100 kun kerak bu uchun? Ajrat tasha? Yo'q. Mabodo qayta qovushishga, qayta yakjoya bo'lishga, qayta oilani tiklashga imkoniyat bo'lsa. Manaman degan odam payg'ambar alayhissalom nima dedilar? G'azablansang, tik bo'lsang o'tirgin, o'tirgan bo'lsang yon boshlagin, tahorat qilib olgin, albatta g'azabing ketadi. Ya'ni erkaklarga ham ayollarga ham fursat beringlar, erkak darrov sindirib qo'ymasin. Darrov o'zini barcha nimalardan, barcha ruxsatlardan, o'ziga berilgan barcha imkoniyatlardan darrov o'zini mahrum qilib qo'ymasin. Taloq olgan ayollar 3 hayz miqdorida kutadilar. Ana shu 3 hayz miqdorida, bundan maqsad oila muqaddasligi va qayta yarashishlikning imkoniyatlari. Agar qorinlarida farzand bo'lsa, agar homilador bo'lsalar bildiradilar, homilalar bo'lmasa ham bildiradilar. Va o'sha 3 hayz miqdori ichida erlari qaytib olishga haqlari bor. Agarchi ayol xohlamasa ham, erim man senga qaytdim desa, oilamni tikladim desa bo'ldi. Imkoniyat bor, ruxsat bor, imtiyoz bor. Shuning uchun taloqni faqat erkak beradi. Ayol taloq qila olmaydi. Payg'ambar alayhissalom nima dedilar? Ayyuma imra'atin sa'alatit talaqa min g'ayri uzrin haramun alayhi roihatul jannah. Har bir ayol sababsiz agar eridan taloq so'rasa, jannatning hidi unga harom deydilar. Nafaqat jannatning o'zi, jannat hidi hatto u ayolga harom. Payg'ambar alayhissalatu vassalom nima dedilar? Taloq deyilgan paytda Arshur Rahmon larzaga keladi deydilar. Alloh taolo aytayaptiki, yashirmasinlar, nasablarni qo'shib yubormasinlar, bir-birlariga zulm qilmasinlar. Valahunna mislullazi alayhinna bil ma'ruf. Ey erkaklar, bilib qo'yinglar, ayollarni ham mas'uliyatlari bor, huquqlari bor, vazifalari bor. Xuddi shuningdek erkaklarni ham o'zlariga yarasha huquq vazifalari bor va erkaklarga ustunlik bor. Bu nima ustunlik? Oilaning sarfu xarojoti, oilani saqlash, avaylash, asrash erkakning zimmasiga. Shuning uchun Alloh taolo uni har tomonlama kuchi quvvatli, baquvvat qilib yaratdi deb payg'ambar alayhissalotu vassalom marhamat qilib aytadilar. 3 hayz ayol kutadi. Agar 3 hayz ichida erkak qaytmasa, ana endi ayol batamom erkakdan begona bo'ladi. Olimlar aytadilarki, bitta hayz, ikkita hayz, uchinchi hayz tugasa, ana endi qaytishlik uchun ayolni ham roziligi kerak endi. Qaytib nikoh o'qitish kerak. Qaytib nima qilishlik kerak? Qaytib mahr berishlik kerak. Modomiki erkak barcha imtiyozlaridan mahrum bo'lmagan bo'lsa, 3 ta taloq qildimi? Tamom. Erkak barcha imtiyozlardan mahrum, xoba va xasir. Baquvvat erkaklar, aqli raso odamlar ayollardan ajratmaydilar, tarbiyalaydilar. Afsuski, yildan yilga oilaviy ajrashuvlar nisbati ko'payib boryapti. Yil oxirida beriladigan statistik ma'lumotlar buni hammamizga ko'rsatyapti.